Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ishlatilgan mebel YouTube kanaliga ochib berganmiz. Video qo'ymayapti, yana videolar qo'yyapmiz. Bu bitta qanaqa mebellar desangiz, hamma mebellar yangi mebel, oshxonaga ishlatilgan mebel, spana garnitur, taxtali qanaqa mebellar ko'rsa hammasidan bor. Videoda oxirigacha ko'rsangiz hammasi narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Taxtali ko'hnilar bor, unaqangi 10 tali stol stullar bor, taxtali yo'laklar bor. Bu hammasidan obuna like bosib qo'llab-quvvatlayib turgan shunaqa mebel qo'yish davom etyapmiz. Bugun birinchi videomiz boshlayapmiz. Mana shu stenkadan boshlaymiz. Stenka Ruminiyada ishlab chiqarilgan holatlar, tiniq holatlar zo'r holat turibdi. Hamma yo'q radnoy, polka joylari mana. Polka joylari, ichlari ham tiniq, hamma yo'q radnoy holat, durchalari ham temir bo'ladi. Ishlashlari ham zo'r hammasini mana. Hop, narxini aytib o'tamiz. Narxi mana shu stenkamiz narxi 2.600.000 so'm. Mana shu komplekt narxi 2.600.000 so'm. Dastlabkasi vodiy uchun mutlaqo bepul. Shopir borganda pulni beraverasizlar. O'z YouTube'da ko'p sotamiz. Просто o'zimiz YouTube kanalimizni ochib berdik. O'zimizdan olishsin deb yengilroq narxlarda qo'yyapmiz o'zimiz YouTube kanalimizda. 2.600.000 so'm dastlabkasi vodiy uchun mutlaqo bepul shu stenkani. Mana taxtali ko'hindi. Taxtali ko'hindidan holatlar zo'r holatda. Razmerini aytib o'tamiz. Razmeri 320 lik joyi zo'r tushadi. Tepasi 320, tay 3 metrli joyi, kiyimi ochiq joyi bor. Hop, bu sushilkalari bor, mo'ykalari bor. Eshiklari taxtada Polshada ishlab chiqarilgan holatlar zo'r holatda mana. Hamma yo'q radnoy. 20 ta hamma bilan taxtagacha ham bor mana. Zavodiy holatda. Sushilkalari bor. Hamma yo'q radnoy. Zo'r holatda. Ovosalang. Bunaqa ko'hindilar juda kamdan kam keladi. Dual yilina joylari ham to'liq holatda bor. Dual yilinadi. Tayvani uzun splashni bitta turadi. Tortmalarni ochib bilishi ham zo'r. Hop, narxini aytamiz. Narxi mana shu taxtali ko'hindi narxi 2.600.000 so'm. Dastlabkasi vodiy uchun mutlaqo bepul mana shu komplektda. Bu bar joyi pulni aylanadi, ichda qo'ygan cho'ta joy chiqadi ichidan. 2.600.000 so'm dastlabkasi vodiy uchun mutlaqo bepul. Kimga qaysi mebel bor ma'qul kelsa, oldindan zakot bermaysizlar, shopir boradi, tushirasizlar mebelni. Borgandan keyin shopirdan pulni berib jo'nataverasizlar. Iymetda mana Polshada ishlab chiqarilgan yangi ko'hindimiz bor. Bu ko'hindimiz razmeri 2 metrli joyi tushadi. Bu ko'hinning narxi 1.500.000 so'm. Dastlabkilarimiz shahar ichi bor bu ko'hindimizda. 2 metr buni komplektda mo'yka tepasi sushilkalari bor mana. Zavodiy. Hamma yo'q o'ziniki. Narxi 1.500.000 so'm ko'hindimizda. Yana meta span yanturimiz bu. Holatlar zo'r holatda, materiallari 100% hamma yo'q endi. Masalan, ko'p span yanturlar eshigi oldi MDF bo'ladi, ichlari laminat bo'ladi. Buni ichlari ham MDFlikdan juda kam bo'ladi. Buni 100% MDFdan mana. Tomoni vishilga o'rtasi polka bo'ladi. Ichlari ham zo'r holatda turibdi mana. Obuna bo'lsalaring, shunaqa arzon mebellarda qo'yishni davom etamiz. Like bosib, tanishlar yo'qolib qo'ysalaring. Yana spanisi. Spanisi yonida ikkita tumbasi ham bor mana. Matraslari ham eng yaxshi 1.5 million, eng kamida 1.5 million dedi. İşte egalachi bo'yicha 2 millionlik matraslar ekan o'zi. Spanisi oyoq taraflari, bosh taraflari mana zo'r holatda. Matrasi va zo'r ekan. Taylari ham MDFdan. Egalari ancha qimmatga olishganiga o'sha birinchi chiqqanida 10 millionga olganmiz deyishib, buni arzon qo'yib beramiz sizlar uchun. Trimosi. Hop, narxini aytib o'tamiz. Narxi mana shu spanyantur narxi 4.300.000 so'm. Dastlabkasi vodiy uchun mutlaqo bepul. Hop, qanaqa mebel? Shkaf, ikkita tumba, spanni, trimo boradi. Narxi 4.300.000 so'm. Dastlabkasi vodiy uchun mutlaqo bepul. Tepada nomerlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bu shifonyerimiz bor mana 3 ta eshikli oldilari MDFdan. Bu shkafimiz narxini polka joylari. Oyna joyi mana. Bu shkafimiz narxini 600.000 so'm qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bu 600.000 so'm. Sondiq javob mana. Sondiq, kamod, ikkita kamodchasi bor. Zo'r holatda turibdi. Qulflari ham ishlaydi mana. Holatlar zo'r, narxini ham juda arzon qo'yamiz.
Hop, bu komplekt narxi 1.400.000 so'm, dastlabkisi vodiy ichi mutlaqo bepul. Sondiq, kamot, tepadan qani ikkita to'shagida kamotchasi bu 1.400.000 so'm, dastlabkilarimiz vodiy ichi mutlaqo bepul. Shifonyerimiz bor, rossiyskiy shkaf holatlari zo'r holat turibdi. Bir tomoni polka bo'ladi mana. Bir tomoni vishilka bo'ladi. Antasollari addini bo'ybandlik qilsa olib ishlasizlardan bo'laveradi. Bu shkafimiz narxini 950 ming so'm qilib beramiz. Mana shu splashning bitta turishi 950 ming so'm. Shahar ichida dastlabkilarimiz bor. Belarusyan shifonyeri mana. Material polirovka bo'ladi. Polka joylari mana. Zo'r holat turibdi. Hamma yo'g'i radni qanday chiqqan bo'lsa. Baqa mana vishilka, oynali joylari mana. Bu shkafimiz narxi 850 ming so'm. Shkaf narxi 850 ming so'm. Yana Ruminiyada ishlab chiqarilgan ikkita eshikli shkafimiz. Materiallar yog'och bo'ladi. Taxtali, suplashni oshirmoqchi, bir tomoni vishilka, bir tomoni polka mana. Bu shkafimiz narxi 900 ming so'm. Ruminiya taxtali uchun qimmat turadi. Bu shkaf 900 ming so'm. Mana Bolgariyada ishlab chiqarilgan holatlar, zo'r holat turgan mini stenka. Mini ham katta stenka qilib ishlasizlar bo'ladi. Hujjatlari 100% ishlaydi hammasiniki. Ochildi. Hamma yo'q taxta bo'ladi. Ichlarini ham bitta ko'ringlar mana. Bunaqa holatda juda kamdan kam bo'ladi. Splashni oshirmoqchi, hamma yo'q taxta. Polka joylari, tortmalari. Shu zo'r stenka. Bunda bo'lsalar shuni zo'r mebelga qo'yishni davom etamiz. Taxta shkaf alohida, bu o'rtasi qismi alohida. Servan joy. Tortmalarni ochib olish ham vashi zo'r mana. Unikalitiniki hammasiniki bir xilda zo'r ishlaydi. Ichlari ham tana holatda. Tayda qismlari ham katta ochilib, ham zo'r holat turibdi mana. Shuni yo'qilkat ishlaydi, ichlari mana. Tana holatda turibdi. Bolgariyada ishlab chiqarilgan hamma yo'g'i yog'och. Bu stenka narxi 2.600.000 so'm. Dastlabkisi vodiy ichi mutlaqo bepul. Bitta, ikkita, uchta. Uchosi boradi. 2.600.000 dastlabkisi vodiy ichi mutlaqo bepul. Mana kompyuterning stol. Tortmali joyi, eshikli joyi. Buni narxini 400 ming so'm qilib beramiz. Hammasidan shortda vaqt o'tamiz. Yangi ko'xonli so'rayotgan narsalar uchun buni razmeri 2,5 metrli joyi zo'r tushadi. Terilganda shu holatda bo'ladi mana. 2,5 metrli joy tushadi. Hamma yaxshi ko'radigan suv qo'ygan joylar. Bu ko'n ishlarimiz yangi mana. Davodchi shandelda hammasiniki ichlar. Sushilkalari bor buni. Sushilkalari bor, mo'ykalari bor, gel skidonlari bor, komplekti bor mana. Hamma to'liq. Hamma yo'q davodchi shandelda ichlari. Hop, bu ko'xonimiz narxi 3.600.000 so'm. Shahar ichida sotganimiz bor bunga. 2,5 metr, bo'yi 2.10, mana shu turishi mo'ykalari, sushilkalari bilan 3.600.000 so'm. Hop, ikki xil svetda bor. Kimga qanaqa rang kerak bo'lsa, bemalol aloqa ko'rasizlar mana. Hop, ko'xonimiz mana shu ko'xonlardan zo'r sotiladi. Razmeri 240, materiallari akril. Narigi laminat bu akril bilan yaltirab turadi, suv tez ishmaydi bular. Davodchi shannerda. Buni ko'xonimiz narxi 2.200.000 so'm mana shu turishi. Yangi ko'xonning narxi 2.200.000 so'm. Shahar ichida dastlabkilarimiz bu. Bunga rakvina o'ng tomon, chap tomonga qo'ysa bo'laveradi. Narxi 2.200.000 so'm. 240 ko'xonli. Hop, 10 tali stul, materiallar 100% taxta chinor. Stullar material chinor. Stoli xon taxta ham bo'ladi. Tepalar tana holatda mana. Zo'r holat turibdi. Yangi desastenasi. Va xilda stullar bunaqa strachan qilib qo'ymadik. Va xil usti zavodskiy salafani olinmagan. Yangidek turibdi. Stol o'z bilan turib tiniqligi. Bu stul narxi 2.300.000 so'm. Dastlabkilarimiz vodiy uchun mutlaqo bepul. 10 ta stul, bitta stol boradi. Bitta ko'rib olaverasizlar mana. Zo'r narsa. Bemalol aloqa ko'ringlar. Biz anchadan sotamiz, просто YouTube'ga yana endi o'zimiz qo'ygan videolar qo'yardik, yana qo'yish davom etyapmiz. 2.300.000 so'm. Dastlabkilarimiz vodiy uchun mutlaqo bepul. Taxtali uylar hamma yaxshi ko'radigan, mana tepalar tekislar, suv ishmaydigan stullar
O'tirgan joylar ikkita tabrekka bo'ladi ustunligidan. Hamma yo'g'iradi. Tayda sondiqchalari ham bor mana, katta. Razmeri aytib o'tamiz. Razmeri 140 ga 170. Zo'r turibdi holatlari mana uzoqdan ko'rinishi. Bu narxi 1.500.000 so'm. Mana shu turish komplekt. Hammasining narxi 1.500.000 so'm. Narxlar juda ham zo'r. Taxta o'zlaring bilasizlar. Suv tesi ishimaydi, hech nima bo'lmaydi. Xo'p, mana rossiyskiy divan, hamma yaxshi ko'radigan, spanniy bo'ladigan rossiyskiy divan. Narxi juda ham arzon qo'yiladi. Spanniy bo'ladi, tayda sondiqlari bor mana. Ikki pechatlari bor. Mana bu spanniy holati. Bu divan ham bo'ladi. Bu divanning narxi 650.000 so'm. Mana shu turish 650.000 so'm. Hop, kreslo kravatimiz bor. 2 metr oldiga ochiladi. Buning narxi 2.300.000 so'm. Dastlabkamiz vodiychi mutlaqo bepul jupiga. Ko'tariladi, 2 metr oldiga spanniy bo'lib chiqadi. Bu yashirilgan holati. Hop, partamiz bor. Buning narxi 250.000 so'm. Hop, divan kesloyimiz bor. Divan keslo spanniy bo'ladi, materiali mo'shi materialda. Juda ham baquvvat divan keslo. Buning narxi 2.400.000 so'm. Dastlabkamiz vodiychi mutlaqo bepul. Mana divan kesloga. Tumbalarimiz bor mana. Ochilib yopilishi ham zo'r. Buning narxi 200.000 so'mdan ikkita bir xilda bor, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Jaloyimiz bor, spanniy ham bo'ladi bu mana. Spanniy bo'ladi kishilik. Tayda sondig'i bor mana. Buning narxi 2.400.000 so'm. Dastlabkamiz vodiychi mutlaqo bepul. Toshkentda fabrichniy zavodskiy uyaloylari. Spanniy bo'lgan holatini bitta ko'rsatib beramiz. Mana spanniy bo'lgan holati. Ikki uzuni ham uzun, eni ham elli bo'ladi. Narxi 2.400.000 so'm. Keslo kravatni bitta spanniy qilib ishlatib beramiz. Katta 2 metr spanniy bo'ladi. Zo'r holatda. Shu obuna bo'lsalaring, rasm kimga qanaqa mebel ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Pastdan nomorlar qoldirib beramiz. Manzilimiz Farg'ona shahar Kirgiziston bozorida bo'lyapti. Xo'p, kimga qaysi mebel ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilasizlar, borganda shopini pulini berib jo'natib yuborasizlar. Stor stul, taxtali uyali, taxtali ko'xinli, spaniyani turlar, uyalilar hamma yo'lda video qilib berdik. Bemalol pastdan nomor qoldirib beramiz, aloqaga chiqib ko'rasizlar.